Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilarki, kim ilm olish yo'liga tushgan bo'lsa, jannatni yo'liga tushgan bo'ladi, deydilar. Ilm egasiga hamma salovat aytadi, hatto suvdagi baliqlar ham, deydilar. Ilm talab qilib, ilm o'rganayotgan tolibi ilmlarni oyog'ini ostiga farishtalar qanotlarini qo'yib turadi hurmatidan. U hali mulla bo'lgani yo'q, olim bo'lgani yo'q. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom sahobai kiromlar bilan suhbat qurib o'tirgan edilar masjidda. Uch kishi kirib keldi. Qarasa, hamma yoq to'lgan odamlar, halqa bo'lib Rasuli Akram alayhissalomni muborak so'zlariga quloq solib, ilm o'rganishyapti. Haligi uch odamdan bittasi dadilroq ekan, tezda yetib keldida, o'sha davrani ichidan o'rin topib, ichkariga kirib o'tirdi. Bittasi u yoqqa qaradi, bu yoqqa qaradi, joy topolmadida, orqa tarafga o'tirdi. Bittasi qarab turib, joy yo'q ekan deb, orqaga yurib chiqib ketdi. Rasuli Akram alayhissalotu vassalom ilmiy suhbatni tugatib bo'ldilar. Oxiriga yetgandan keyin, "Man sizlarga ana u uch kishini xabarini beraymi?" dedilar. Sahobalar: "Ha, Allohning rasuli, ularni xabarini bering", dedilar. Ulardan kelib ichkariga kirib o'tirgan ilmga o'zini urgan edi, Alloh uni qabul qildi, mukofotladi. Bittasi uyalib orqada o'tirib qolgan edi, Alloh ham undan uyaldi. Bittasi o'girilib chiqib ketgan edi, Alloh undan o'zini o'girib oldi. Ana ilmni fazli qanchalik! Ilmga o'zini urganga Alloh o'zini taqdim qilib, mukofotini berib, demak, u bandani ajr savobga ko'madi, xayr barakaga ko'madi, yaxshilikka ko'madi.